Muhammad bitta. Jigitlar, mana bu yer hozir mana Tayir tog'aning eng orqasi. Hozir yana neri asfalt kamda nimaga yana o'rtaga to'gadi. Mana yana to'gyapti. Eyli mana odam, eyli mana shu odam. Nimaning asfaltning kattasi, shu nima yo'l nimasining kattasi ekan. Shuni ishchi nimalarini kattanday prorabı deymizmi? Shul o'rgatib ketyapti. Qanday quyish kerak, qancha quyish kerak. Shut ketyapti. Mana yo jigitlar yana Jalovdin podyamiga chetnay to'gyapti yana mana KAMAZda. Qarang, davlatning o'zining odamlari bor. Mana shunday qilsaga to'yib ketyapti. Shu madad tomondan boshlandi. Qora sarag'anlar bo'lgan az ma'danlardan shundayga quyib quyib ketyapmiz-da. Shu medpunktdan o'tib ketish kerak inshaalloh. Ikki KAMAZ shu yoqqa to'gamiz deyapti, medpunktdan o'tib ketadi deyapti. Qolganini ona yoqqa olib ketadi keyin nasib bo'lsa. Mana gruppadoshlar Xolboy Uxtamakaning orqasida ortayapti asfaltda olib ketyapti. Shu nori tikka nimaga yo'lga. Mana g'aynar asfalt. Bugun boshlandi. Jalovdin podyami. Ha. Ha.